Ularning hammasi o'z masir obunachilari. Mana Rossiyskiy bog'os sigirini sotiladi. 3-qoringa bog'os. 2-sida 15 ta sut bergan. 3-siga bog'os, yetuv bog'os yerlashib boshladi oldidan. 4 ta so'skalari bo'ldi. 2-qoringa 15 ta sut bergan olimizni. Narxini 14 yarim deymiz, ozgina o'tib beramiz. Mana yelalari. Ana yelalari. Ana so'skalari. Ana tishlari 8-sini to'ldirgan. 8-sini to'ldirgan. Mana bolamizni. Yo'g'on narsa olamiz. Bu sigirimiz ham sotiladi. 10 ta suti bor, 3 yilim, bolasi erkak, 3-chi qori. Narxi bo'ladigan narxi 12,5 million. Bo'ladigan narxi. Mana bolamiz 10 litr suti bor. Nemis parodi buqamiz ham sotiladi. 1 yosh u 3 oylik. 16,5 million ozgina o'tib beramiz. Dasta zotga yaxshi narsa. Sot olishga. Mana mollarimiz kesaklar kelishlar o'qib beramiz. Adresimiz Toshkent, Yangi Toshkent, Beltepa mahallada. Nomerimiz 99-863-4213. Kesaklar kelishtirib beramiz mollarimizni.